خلاص زي فاردوخ زو نوراس هبا اي نما ما يركنا كذا خرسالين خدا الى نما يركنا كذا يركنا يركنا من ممكن يجي مالتي لك تم دي دي هبا هبا اجرا هبا دوستlar mana hozir navkardan chiqdik endi kelinlik ketyapmiz va bitta savol bermoqchiman Muhammad Aliga. Ali? Qachon edi to'y? Yozda xudo xolasa. Aniqmi? Ha, xudo xolasa. Yo'q, Abdulla. Qaysoyiga? A? Qaysoyiga? Endi xudo xolasa bir iyunlargami? Nega? Kelin bormi? Ha, kelin yo'q, topamiz. Hali ham yo'qmi? Kuni aniq kelin yo'q. Ye. Qidiruvga beraylikmi? Ha, endi shunaqa. Internetda ko'ryapti sizni, kelin bo'lishga nomzodlar qaysi nomerlarga murojaat qilsa. Xullas, do'stlar, bugun kun davom etyapti. Qorli kunda ko'proq kontent qilish harakat qilyapman. Endi to'yni repetitsiyani qoldirdik to'yga deb. Endi kelinnikiga ketyapmiz. Ketdik. Qachon? Kimdir nimadir dedi. Nima kerak hamiz?
Jurohon baxtli bo'lkam. دوستان خدا خالص سلام حال نمیلند را از گرفت حال ده محمد علی تویی انجانگه خیر گفتم بوسو میده بوسو بوسو میده بوسو یو کتی وای آموزش داده که آنیا دوستان آموزش کنیم نه اینکه ویدیو آمیگان دوشان چه کلوب کویل دی بوسو یا برام زن خیری علی خاله بوسو مرگ برام بوسو یا خیری علی نیونای دختر خاله همه ی خیرلی کیچ بگم ویدیو کویشیم که رگی تورس اولیگر میخالدم سبب توی یه بار دیگه یادم چک ریپتیسی گلدم این د پیتزه گیتیم من خدا خاله سه ertaga joyli man videoni faqat sizlar aktiv bo'lib mana shu storiyaga banglar turib aksiyalar qoldirsanglar bo'ldi do'stlar videolar qo'yganimga Instagram menga pul to'lamaydi shunchaki sizlarni xursand qilish uchun hammasi o'sha uchun banglar aktiv bo'lib tursanglar